Alo. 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 Ben. Alo. Ana qaqılış gerek. Kuş tüçüge bollarda kuşli atravlini kadar yon ronuma top soş gerek. Vay korkamandı. Uyusu atravlini bulardı. Peki bu çakarda bile yaptım. Tanımsız şunu açık yaptı. Duduran altta şey yaptık. Yüz faiz kitap. Durasyon, sahuziyem. Balasiyam, battariyam, ammasini javobgar qiladi. Uning uchun nima qilish kerak? Bironta vrach tanishingiz yo'qmi? Bironta vrach tanishingiz yo'qmi? Yo'q, vrach tanishim yo'q. Nima? Qizim optik kelyapti. Voncha yaxshi. Qizingizdan sekin bilingchi, nima bolani kuchli atravleniya qiladi. Voy, meni qizim unaqaga yo'l qo'ymaydi. Siz sekin so'rang, boshqa aptekadan olamiz. Bizda u atravleniya qilsa, ana uchinchiga borib registratsiya qiladi. Ko'p bolalar atravleniya bo'ldi deb anaqada bo'lib ketadi hammasi. Muhimi bo'lib ketadi-ku. Unda hech kim o'ldi, unaqa narsa bo'lmaydi. Bu so'zi atravleniya bo'ladi. Uchinchiga boradi, butun bog'cha boravergandan keyin ozob qotdi, keyin dokumentlar ichiga kirib tekshirib ketadimi? Tabulanib chiqadi hammasi. Men hali qizimdan so'rayman. U unaqaga yo'l qo'ymaydi-da. Qo'ymaydi-da. Unaqaga aya qo'ying, tinchgina o'tiring. Nima kerak sizga? Shunaqa qilyapman demang-da. Nima atrofiga qiladi deb so'rang bo'ldi. Nargizaga jinoiy bo'lyapti, yordam beryapti. Hech kim yordam berayotgani yo'qmi? Hech kim yordam bermayaptimi? Ko'chada mana gizillab yuribmiz, birov bir so'm berib, mana o'zing tiklab ol deyaptimi sochda? Onora bilan o'zingiz gaplashasa? Ha, o'zim gaplashaman. Dorini olib bersangiz bo'ldi. Nomini qilib aytib bersam bo'ldimmi? Konkretni bo'lish kerak edi. Ertaga tekshirganda chiqib qolish kerak emas. Anoropaga aytsam, go'sht ichiga solib, ovqat pishayotgan ovqat ichiga shuni solvorsin, bo'ldi, gruppasi bo'ldi, yana go'shtni ovqat tekshiradi, hamma narsani tekshiradi, yoqlargacha. Bularni firmasidan ham ajraladi, ishdan ham kelib, kutdan qisib uyda o'tirar ekan. Tutdim. Bila bering menga bo'ldi. Bo'pti, bo'pti. Xo'p, rahmat.